Assalomu alaykum hammalarga. Bugun sotuvimizga mana shu Niva avtomobili kelib qolibdi. Niva avtomobili soz holatda. Salon holatlari ham ideal holatda. Motor yog'i yemaydi. Mana shu ekranda ko'rsatilgan telefon raqamiga aloqaga chiqishinglar mumkin. Orqa передок раздатка lari bor. Kimga mana shu Niva avtomobili kerak bo'lsa, ko'rsatilgan raqamga aloqaga chiqishinglar mumkin. Motorlari yog' yemas ekan. Nima ma'lumot kerak bo'lsa, ekrandagi nomerga aloqaga chiqasizlar. Bemalol mashina haqida batafsil ma'lumot olishinglar mumkin. Mana раздатка lari bor ekan. Raqamlari 94lik 003 24 38 ga aloqaga chiqishinglar mumkin.